Jinoyat ishlari bo'yicha Mirzacho'l tuman sudi turmush o'rtog'ining umriga zavol bo'lgan shaxsning qilmishiga huquqiy baho berdi. Jinoyat va sud jarayoni tafsilotlari bilan hozirgi lavhamiz orqali tanishasiz. Sud davomida Jizzax viloyati G'allorol tumanida tug'ilgan Do'stlik tumanidagi o'rta umumta'lim maktablaridan birida mas'ul lavozimda ishlagan shaxsning jinoyati haqida atroflicha ma'lumot berildi. Bildirilishicha 2021-yilning 30-mart kuni sudlanuvchi bir nechta tanishlari bilan birga kechqurun ovqatlanish shoxobchasida spirtli ichimlik iste'mol qilgan. Tungi soat 22 dan so'ng uyiga kirib borgan o'qituvchi turmush o'rtog'ini xiyonatda gumonlab, uning telefondagi kirish-chiqish qo'ng'iroqlari ro'yxati, SMS xabarlari hamda ijtimoiy tarmoqlardagi muloqotlar mazmuni bilan tanisha boshlagan. Bu jarayonda erkak taxminiy xayol va farazlar bilan qasddan nizo keltirib chiqargan. Boshlangan daqanaki janjal davomida u ayolni xiyonat qilmaganligi haqida qasam ichiradi. Ammo ishonmagan rashchi er oshxona pichog'i bilan turmush o'rtog'ining bo'yin qismiga pichoq urdi. Keyin u akasiga telefon qilib, ichki ishlar organlari xodimlarini chaqiring, keliningizni o'ldirib qo'ydim, uydan qizimni olib keting degan. O'tkazilgan ekspertiza ayolning o'limiga hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohati sabab bo'lganligini ko'rsatdi. Sud davomida erkak qilmishiga to'liq iqrorlik bildirdi. Ayblanuvchiga 14 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi.